Yaxshimisilar do'stlar, qanday ahvolinglar? Kunlaringlar yaxshi o'tyaptimi? Sizlar uchun men yana do'yin supsidagi Delyar Yar degan bolaning qo'rqinch hikoyalaridan elib keldim. Bulduğunda olsa huzuringlarga hikoyalar ketdi. Keşme kirib qapti. Bugun birinchi hikoyaga shu kichik vaqtimizda hammamiz anglab baqqan, jiqimiz anglagan bo'lishimiz mumkin. Unda ishtaq bir hikoya uchun so'zlab beray qisqala. Bir jup er ayol borki, bu ayolning qo'sqida bolasi bor, tug'ilay deb qolgan vaqtda eri bir harakat qilib, ayoli uyda mashtin is chiqib, isib ketib, qayta shok etkanda. Shu qayta shok ketib, unda isib qolgan odamni qoidacha bir necha kun turg'izdi ekan. Chunki tirilib qolamdi u bu degandekda shu bir kun qo'yib qo'ydi ekan. Hech qanday inkas yo'q, jata qopdi bo'ldi, apritel deb. Aprib odam kimni kun bitir ekanda. Shuning bilan oradan bir hafta vaqt o'tgandan keyin haqlar o'tib ketib berib, shu odam kimni qo'yadin bir buvoqning yig'ilgan ovozini anglaydi ekan. Ham shu jarayondami bu ayol yerining tushiga kirib, balamiz tug'ildi degandek bir gaplarni qilib ayon bo'ldi ekanda. Sonra bu ishlar birlashib bular bir ish bormi nima ichib boqamdiq deb mahaldagilar bu maslahatlashib oxiri yerlikni ichib boqadi ekan. Ochsa, heliqi bola tug'ilib, onasini emib yotganda hech nima bo'lmagan. Onasining qo'saq bilan shu emdirdigan ko'krak taraf hech qanday emas. Boshqa yerlar jasadnikidek chirib, sesib degandek boshda bu ketgan, lekin balası emadigan shu bal bilan munosabatli yerlarning hammasi sap-saq turgan. Bizda holatni ko'rib balni evagan ekan. Keyin bu oxirining hikoyaning oxirida shu buvoq hozir 80-chi kiribdi deb tugabdimi deb degan turishmadi. Bu hikoyani men kichik vaqtimda anglaganimda bu birsi. Mana kichik vaqtimda anglagan yana bir hikoya bor. Bir ayolning puti oltinti. Biron bir deganmi tal esimda qolmabdi. Bu ayol azaldan shu o'ng putimi, so'l putimi paypiqini samay yotadi, erim uxmaydi, nemish qilmaydigan. Shuning bilan bu ayol qaytib ketgan vaqtida shu puti qarasa, puti oltin ekanda, shuning bilan o oltin putni kesib evilib, tiqib qo'yib o ayolni ko'mib ketdi. Keyin o ayol erining tushiga kirib, ya ko'zi ko'rinib boshladi. Putimni ver deb mustaq bir hikoyalarni kichik vaqtlarimizda anglagandik. Shu hikoyani ko'rib, mushlar esimga qoldi. Balki sizlar kichik vaqtinglarda anglab boqqan bo'lishingiz mumkin. Endi to'rdoshlarning 5 ta o'tgan ishlarini so'zlab beray. Bu ikinci hikayeni yana bir tamaq to'shaydigan to'rdoshimiz o'rtoqlashibdi. Shu 11-oyning 22 kuni bu to'rdosh tamoqni ilib bir shovchining 6-qavatdagi uyga kirmoqchi bo'ldi. Shundan kiribdi, 3-qavat bilan 4-qavatning o'rtasiga kelganda bu yerga bir tiklama aynakni tiklab qo'ygan ekanda. Endi bu aynakdan qarasam, chiqayotgan balandpayning 20 moyoqda 4-qavat chiqadigan balandpaymda giralashgan bo'ldi. Moyoqdagi qismi ko'rinib turdi ekanda, yana bir taraf qayrilmay turib, aynakka qarab turib ko'rgan bo'ldi ekan. Şu aynakka qarasa, shu 4-qavatga chiqadigan tarafda qip-qizil ikki oyoq, egiz boshliq. Unda aynak tarafga uchini qilib qarab turgan ekanda. Shu bunday qarab, bu yer birisi oyoqni qo'ydimi deb, yan tarafga qarab, balandpayga qarasa, u yerda hech nima yo'q. Qayta aynakka qarasa, oyoq yo'qolib ketganda, shuning bilan ko'zimga yoshda ko'rinib qopti-da, charchab ketgan o'xshayman debdi. Shuni aynakning oldiga kelib ancha-muncha kiyim-kechaklarga qarab, yana bir qitim ko'zi aynakdan keyinga uchib qopti-da, qarasa, bu qitim meyli qilib egiz boshliq oyoq. Abay uchini aynak taraf qaratgan bo'lsa, bu qitim yantu qarasa bir bayda ko'rindi. Yan to'sig'i turganda. To'g'ri deb yan keyinga qarasa, yana hech nima yo'q, qayta aynak qarasa yana yo'q. Shuning bilan shu badaniga birnim tikan zanjirlagandek bo'lib, bir yang'izib bir yaram bitdi. Endi tamoqni ochib qo'yatmasam, endi yugurib 6-qavatga chiqib tamoqni esib qo'yib ochib qo'yatdim deb uchur yo'llab qo'yib, ishimni chekmay. Yugagan peti yenib tushib, 1-qavat eshikdan chiqay deb qolgan vaqtda quloq tuvida bir ayolning kulgan ovozi anglabdi. Qiplam elqinda bir kulish bo'ldi. Ashta kulib,
Andaki mayanı bir kulakta arıcıvat iken nakşı anlatkan ki. O nakşının avazı gaj guj gupla. Şu gaj gujunun arasında bir ayalının ayıkım çıraylık mı deb so'rag'an ovozni anlatır. Shu ovozni anglagandan boshlab bu bola endi tutquldi, jon yo'q titrab, xuddi bir 5 kilometr yugurib kelgandek bo'lib eshada ishkini tutib, tizilib o'tirib qoldi, endi yiqilib tushmabdi, tizilib qoldi. Qanday qilaman, qanday qolib ketay desa, bedanda jon yo'q. Aranli turgan. Dal shu chog'da endi bir odam bayondan eshigini ichib kirib, "Voy bolam" deb, "Yaxshi odamga nima bo'ldi" deb, endi charchab ketdi deb o'ylabdi-da, bular jaboli qilgandan keyin. Charchab qolibsan deb yo'ylabdi, ammo olamsa u odamni ko'rib, u bolaning badani asli ketdi. Ammo olayman rahmat u deb aşağıdan chiqib ketgan ekan. Shunda bir ish o'z ko'zim bilan ko'rgandim deb shunda turibdi. Mana bu bugungi ikkinchi hikoya. Endi uchinchi hikoyani deb qo'ygan to'rdishimiz mushu og'inlarga ajoyib bir havasi bor. Bir ko'rsam bo'ladi deb o'ylaydigan to'rdashganda bu mushu hikoyalarni oldigan yoqi texmi qiziqish kuchayib maxsus o'sha shaharning atrofidagi odam bo'lmaydigan bir yerlarga berib maxsus qo'rqinchli yerlarga kechasi yurib boshda ko'rib keldi ekanda, lekin hozirgacha hech nima uchrab boqmagan ekan. Lekin men yaqindan bu bola bir yerni ko'rib qoldi endi kunduzi. Bu shunda ko'l o'rmonlik orasida ikki qiz uyi bor. Yomon bir qo'rqinchli bir ekan. Sonra eşeğe hem de keşti berişini ko'ngli püküp qo'yibdi. Püküp yolg'iz berishdan qo'rqidi yana. Ya bekli konuşurken de bir ağınsiga yağındılan vayadaş bir beriş bir deb başını sip ağınsını. Eşeğe apırdı da keç uğuş keledi. Berip şunu ağınsı adaş nimda qilsa meni bir ekep o bu dese vay adaş başta kör paqay degandim. Ekspedisiya qilamiz deganda gaplar. Voy ya nima deydigansa qo'rqim hemen yaman qo'rqinchli bir deb ağınsı berish unumapti da. Şundan bilan bu bola ma'qul emsa sen mashinada o'tiribdi. Men berib bir ko'rib, aylanib kelay deb og'insizni mashinaga qo'yib, shu o'rmonlikning ichiga kirib ketdi. U yerlarni rasm tortib olganki, menga rasmlarni qistirib qo'yay, ko'rib boqma. Endi mushta rasmdagidek, ashta chitlaqlar, mushta bir-birisiga kirishib ketgan daraxtlar, yomon ko'hna burungi davrdagi daraxtlar, ashta bir uylarmi odam turmaydigan, ashta bir qo'rqinchli ekanda bu. Şakırıp aylanıp resimle tutup u yoqqa yana hech nima uchirmabdi. Ay bu menga faqat uchirmay o'xshaydi. Bo'ldi qaytay deb qaytqaqda bir odam patqidek chig'ir yo'l ekanda. Shu yo'ldan qaytadi. Ketib olsa o'zidan 30 metr nerida bir qora soya o'zi qarab turgandek ko'rinibdi. Endi uni ko'rib sal qo'rqqandek bo'libdi. Endi shuni rasm tortib olmay qolibdi. Şu o'zi qarab turgan ekan. To'xtab bo'yliq hikoyalar chiqadigan qarinasimi u bu deb o'ylab, to'xtab men mujni deb kelgan bo'lgandan keyin bir oldiga berib boqay. Paranglashib qolaman texi deb oldiga mengayveribdi. Unas joy jim turibdi. Mengibdi. Orliqimda 3 qadam qolganda, ya'ni 3 qadam mangsam yuzimiz turdigan vaqtda bu narsa shu keyinni birini tutganda shopliqib yana 30 metr nariga yomon tez suratda daqiqa ichida yana 30 metr nariga pamitdan eshak berib olibdi. Bu meni qechyotamda o'zini qochiryaptimda to'xta yana bir berib boqay deb yana beribdi. Yana berib yana 2-3 qadam qolgan vaqtda, shunda oz qolgan vaqtda bu qitim oyoqqa keyniga chekinmay shopliqib va yontirab bir daraxt bor ekan, shu daraxtning shexiga eshagi chiqibdi-da. Shu chiqqan bilan eshadagi butun daraxtlarni qaras ovozlarni chiqarib shoxlarga mustat lapangishib ketdi. O'zi bo'lsa ashada jimmidil turganda shoxning ustida, ammo daraxtlardan tushdi ekan. Shuni ko'rib, endi bu bola ashada qo'rqib, men rost ko'ribdim deb ashadan bir yugagancha bu mashin bilan o'zining oraliqi bir 500 metrmi, ashtaroq keldi, 1 kilometrmi keldi. Yomon tez yugurib tumash qilib, tez bordim mashinaga. Berib mashinaga shunda olib chiqsam, og'inam o'ynam bo'ldim dedi. Unga demay, enek qarsam chiroylarim boqib ketdi. So'mishda yugurib keldim, bu yerda qo'ydim, unga ko'ygunimni demadim. Ammo rost ko'rdim, bir narsa ko'rdim, eshak berib. Deb, shuni o'rtaq tutib og'risda endi u kuni qo'rqib ketgan bilan qaytib kelgandan keyin qora bosgan bo'pti, qizdigan bo'pti.
Şu neçe gündeki oңşalgandan keyin andi yana bir qitim barımı, yana bir qitim bağım ba, nemiş oldu okumayım lekin. Bir bakım ba, bir iş olsa men sizge dep bermedim. Mesela deydi, andi men buna qilishni qo'llamayman. Bu andi hikoya deb anglab qo'ysak bo'ldigan ish, endi undaq kirishib, undaq xatarli şeyler, mesela haqning uni buni tutma deb qo'yib qo'ygan, qopqon birini urib qolsa, dast so'g'ildigan unda ishlar bo'lib qolsa, ya bunda birisi to'ksimni urib qolsa, chataq chiqadigan ish chiqadi. Şu anda xeyla berişanlarni qo'llamayman, hikoya deb anglab qo'ysanglar bo'ldi. Bularga bir bunda qiziqib kirishib ketmasanglar bo'ldi. Mana bu bugungi 3-chi hikoya. Endi tush to'g'risida ozroq paranjaylar. Men balkim his qilgansizlar, shu tushlarni bak oz so'zlayman. Chunki mening nazarimda bir odamning ko'rgan tushini yana bir odamning ancha anglag'isi kelmaydi. Lekin hammamiz voy men bunda tush ko'ribman deb haqqa deb berishga bek amroq. Anlagan adam ye deb anglab qo'ydim. Endi degan odam ansirab ketdi. Voy onda odam bunda odam so'g'ay ya deb. Mesela bo'lib kelayotgan. Shunga men tushlarni ancha so'zlab ketmaydim. Lekin ba'zi tushlar rost misal sirliq chiqib qoldi ekan. Yani bir ishlardan besharat bo'lib qoldi ekanda. Masalan shu dadam to'y qilmoqchi bo'lib opam bilan 93-yil. O'sha dadamning iqtisod nachar, pul yo'q, maoshlar to'van vaqtlar ekan. Bu to'yga pul ketdi hamda iqtisod ketdi. Kamlab qolgan yerlar bor ekan. Shu kechda qanday qilsam bo'lar, nereden pul topaman, kimdan topaman deb qarzlarni so'rab oldiga odamlarimizni yana kamlab qolgan ekanda. Shunda 5 qitib voy uxlab qolaychi bo'ldi deb uxlab qolsa, tushida endi momamning tugab ketgan vaqtlar ekan. Shu momam tushga kiribdi-da. Kirib, yana kelib, beshini qo'liga ilib, sochlarimdan silab, voy bolam, ajab jafo tatib ketdim-a, bolam, jinim bolam deb gaplarni qilib, sen Qaryag'ash yeyisi, Ma'g'uljon Panjimdan yuqorisi. Qaryag'ashga chiqsang, shu yerda Sodiq jonadan ba, sen eshak ba deb, mesela debdi-da. Şun bilan uyg'on ketdi. Uyg'onsam sahar vaqti bo'lgan ekan. Opam tushib qoptimi debdi. Gap shunda esida qopdi-da. Ne bo'lmasa bir chiqib boqay deb o'chaqlar ne telefon unda men chiqmagan yan telefonlar yo'q vaqtlar. To'yqsizlar chiqdi-da. Chiqsam shu Sodiq degan nima cho'nda ismi kichikdasi. Voy mushtaq alsaq to'y qo'yibsa bolam, qachon inangda tuzuk nima yo'q. Biz sana yardım qilaylik deb mushtaq pul yeb qo'ygan to'xtab, naql debdi-da. Tushida ayam bo'libdi o'sha ish. Sonra shu pulni ilib, to'yini qilib, keyin qaytirib qaytgan ekanda, o'sha hamda bir ayam bo'lgan ish. Mening o'zimning ayam bo'lgan desanglar, opam taraf momam 2014-13 ayning 28 qaytish bo'ldi. 25-kuni kechda 13 ayning. Uçağımın Beijing'lik vaqtimdi. Daha iyi o'qiyotgan vaqtimda demiş 14'te. Bir tush ko'rdim. Tushimda shu momam baka, momamning og'riq vaqtlarida u butun urug' tuqqanlar hammamiz bir binoda ekanmiz. Shu bu bino egiz Gautsing bino ekanda, bu binoda biz endi tomoqlarni etib, usullarni o'ynab, shunda ko'ngillik bir ziyofat qildik. Qilib, tuyuqsiz endi udulimizdagi bino bu biznikiga o'xshash egiz bino ekan. Bu g'aroz, g'urusli qilib tegidan sunganday bu o'rilib, biz tarafga qarab mushtaq o'rilib kelibdi-da bizning binoga. Voy, bizning binoni o'raydigan bo'ldi deb to'qong'ichilam. Bu ikki bino bir-biriga so'qishib, bizning binoni o'rilibdi, bizning binoning keyin bir ko'lga biz bino bilan tang shu ko'lga chiqdik-da. Butun tuqqanlar chiqibdi, lekin momam yo'q. Momam ko'lning ostida qolibdi, izlab ketibdi. Qashtaq bir qo'rqinchli tush ko'rib uyg'onib ketdim-da. Sonra 25 o'tdi, 26 o'tdi, 27 kech 28 o'tgan. Momam qaytishib ketgandi. Tova rost tush ko'rgan bo'ldi-ki, ba'zi ishlar deb shucha o'ylab qolgandim. Endi oxirsida sizlarmi shunday bir ayam bo'lgan, tushunlarni bo'lgan. Sizlar bo'lsa Inkas rayoninglarga yiz qo'ying, Inkas rayonimga yiz qo'yinglar. Anglab boqaylik. Bo'ldi, xayr xo'sh, omon bo'linglar.